Siz ham odamlarga o'xshab xotiningizni magazinga olib borishni o'ylab ko'rganmisiz? Ya, Suhrob qishloqdoshim. Mana odamlar xotiniga magazinma magazin. Tohir, yaxshimisan? Yaxshimi? Ha, Suhrob, piyoda qolibsan. Mersda shofyorini tashlab ketdi-yu. Shofyori? Keliningni necha yuz magaziniga olib keluvdim. Как раз biz ham shu yerga kelyapmiz. Tezroq kiraylik. Rostdanmi? Suhrob, sen ham qayerda скидка oyoq kiyim sotishini bilasan-da. Rostdan olaveraymi? Rahmat. Ey, ey, Bu скидка da ekan, 69 ming. Sizga yarashadi. Bu ham ничего, lekin. Скидка qatorchi, hu pastroqda. 99 minglik скидка da ham sumkalar bor. Ey, nafsing tushkunlamay o'lgir, sal kamroq ol. Hammasi скидка da ekan. Vau! Yves Laurent 398 ming so'm sizga qimmatlik qiladi. 50% скидка da-ku. 199 ming ham sizga qimmat. Olaman. Siz bilib beraman, bir minut. Manzili qanaqa edi? Yandexga Mehrga 5 ad yozsa chiqadi Sergelida. O'sha deb yozsa ham chiqadi. Shunaqa ekan. Jon to'lab oling. Bo'ldi, bo'ldi. Rahmat. Tohir, oz chiqaman. Erim to'lab yuboradi. Pulini nima qilamiz? Necha kun ishlab bersam rozi bo'lasiz?